Tirnoq ajrashishni istashingizga butunlay aminmisizlar? Aminman. Ha. Ha. Qarori. Amir Ko'zyo'g'lu va Nihon Ko'zyo'g'lu sudga taqdim etgan protokolga muvofiq, biz ajralish jarayoni tugagandan so'ng o'rtangizdagi farzandingiz Deniz Ko'zyo'g'luning vasiyligini uning onasiga o'tkazamiz. Sud majlisi tugadi. Ketishing sevmadim, o'zgasin sevolmasam kerak, bilasan. Bugundan tashqari 2408 kun. Hayotimni eng baxtli kunlari bugun nihoyasiga yetdi. Xayr. Baribir sevaman seni men, boshima balo bo'ladi, yuraklarimni yoqadi azoblardan.